712 kelaninga qo'ttag'im kelaninin oviga sizga 712 degan nima degani? Onayni oviga 72 odam sikkan degani yo 712 odam sikkan degani bajaringa qo'ttag'imlar. Onayni ko'tiga sikki qo'ttag'imga nima bo'lsa osilasa. Qo'ttag'imdan yiqilib tushma yana onayni oviga kirib qaytib chiqolmaydigan bo'lib qolasan. Bajaringa qo'ttag'im nedagonni bolalari. Onayni oviga sikki yibana zavrdan bo'lganlar otasi eshak onayni ko'tiga sikki qora qo'ttag'i bolalari. Unsur kilaning yoqottag'im Eskobar jalab basharangga beshga buraman ko'zlaring yumilib qoladi. Buni inisiki 712 kilo unsur kilaning ustidan siyvoraman kilandoshlaring bilan billa cho'kib ketasanlar.